Hayajonlanyapman, qilamiz. Hozir. Alo. Alo, eshitaman. Assalomu alaykum, ada. Tanimadim, kim edi bu? Ada, qizingizmi? Ha, qizim, yaxshimisan? Yaxshi. Ada, anaqa raqamingizni zo'rg'a topib telefon qildim. Ko'rishib gaplashsak bo'ladimi? Siz rosayam sog'inganman. Hozir juda uzun izladim-da raqamingizni. Qara, qizim, mani o'zimni oilam bor. San bu uy bilan yashayapsan, yashi o'rgan. Hamma narsani o'zini vaqt soati bor. A, ko'rishib gaplashsak yana. Qizim, qara, men hozir ishdaman, o'zim telefon qilyapman senga. Ada, Ha, alo. eshitaman, ha, gapir. Sizni yaxshi ko'raman. Bo'pti, qizim, man ishdaman, o'zim senga keyinroq telefon qilyapman.